İlahi ayol obrazı başka joyda yok. Topolmaysizlar. O obrazını men yaratganman. Balkim oradan 100 yıllar ötkenden keyin Taliya xalaba yaratgan obraz deb odamlar aytsa kerak. Lekin bu obraz nimani anglatadi? Bu obraz aynı o'zini tan olgan ayolni anglatadi. O'zini tan olgan, barchaga energiya bera oladigan, hammani kechira oladigan, chunki o'zini kechirgan. O'zini kechirgan odam boshqalarni kechira oladi. O'zini kechirmagan odam boshqalarni ham kechira olmaydi. O'zidan xafa odam boshqalardan xafa bo'ladi. O'zidan xafa bo'lmagan boshqalardan xafa bo'lmaydi. Xuddi shunday o'zini kechira olgan ayol, o'z energiyasini tan olgan ayol, o'zini sevgan va qabul qilgan ayol bu ilohiy ayol obrazi bo'ladi. Shuning uchun men bu treningga ilohiy ayol deb nom berganman. Ya'ni hech qanaqasiga hech kimga noto'g'ri tushuncha olmaslikka harakat qilinglar, ya'ni to'g'ri tushunishga harakat qilinglar buni ma'nosini.